Assalomu alaykum, hurmatli Guliston pedagogika instituti xodimlari, talabalar. Bugun sizlar bilan biz kimi.com platformasini ko'rib o'tamiz. Buning uchun brauzer, ya'ni Google Chrome'ga kirganda kimi.com deb yozamiz. Bu kimi.com Xitoyning platformasi bo'lib, ChatGPTga o'xshash. Mana chap tarafda historiyalar qani yangi chat ochish, ChatGPT bilan nima farqi bor degan savolga kimi.com'da ko'plab rasmlar yuklash mumkin. ChatGPT'da 3 tadan ortiq rasm yo'llab bo'lmaydi. Pulli versiyasi o'tib ketadi. Bu tekin versiyada esa kimi.com'da 100 ta, 200 ta, 300 talab rasm bemalol yuklash mumkin. Undan tashqari ChatGPT'da prezentatsiya yaratish muammo edi. Faqat prezentatsiyasini tekstini qilib berardi. Bunda esa prezentatsiya ham bemalol yaratishingiz mumkin. Yana bitta yutuq tarafi kimi.com'da analizda, ya'ni berilgan ma'lumotni chuqur tekshirib, lo'nda aniq qilib beradi. Biz o'qituvchilar va talabalarga eng mos tarafi esa bu Kimi Slides, ya'ni chap tarafda Kimi Slides turibdi. Kimi Slidesni bosganimizda, ya'ni prezentatsiya qilib beray degan tarafi. Misol uchun O'zbekiston olimlari degan mavzuni berganimizda, birinchi navbatda bu tekstini qiladi. Mana ko'rib turibsiz, o'ng tarafda qaysi manbalardan, ya'ni qaysi arxivlardan foydalanishni ko'zga uchratish chiqarib beryapti. Mana sekin tekstini qilib ketyapti. Tekstini qilib bo'lganingizdan keyin, mana tekstini qilib bo'lgandan keyin pastda oxirida sizga present mode, ya'ni read mode foydalanish modlaridan foydalanishingiz mumkin. Present mode'ni bosganingizda, ya'ni tayyor shablonlar kelib chiqadi. Qaysi shablonga, ya'ni dizaynga mos qo'ymoqchi bo'lsangiz, o'shani generate slide deb bosganingizda tayyor ma'lumotlarni prezentatsiyaga o'tkazib beradi. Bu talabalarga ham, o'qituvchilarga ham faqatgina mavzuni o'zini bergandagina bemalol prezentatsiyani taqdimot yaratishga juda qulay dastur bo'lib, bu tekin. Xohlagan dasturda masalan qilib bo'lgandan keyin xohlagan joyida o'zgartirishlar kiritish mumkin. Yoqmayotgan narsalar bo'lsa o'zgartirib, agar rasmlar bo'ladigan bo'lsa rasmlar, boshqa rasmlar qo'yib bemalol o'zgartirish mumkin. ChatGPT'da unaqa narsa yo'q. ChatGPT faqat tekstni o'zini beradi. Gamma app'ni biz o'tgan safar o'tganimizda Gamma app faqatgina 10 ta, 12 tagina slayd berardi. Bu kimi.com esa kamida 17 ta, 18 ta, 19 ta, 21 talab prezentatsiya beryapti. Cheksiz bir nechta mavzularni berib ham bemalol ishlatishingiz mumkin. Eng qulay tarafi esa oxirida bo'lgandan keyin shu platformaning ichini o'zida ham o'zgartirishlar mumkin. Mana pastda ko'rib turibsiz, jadval qo'yish mumkin, rasm qo'yish mumkin, o'chirish mumkin, figura qo'yish mumkin va hokazo narsalarni bemalol o'zgartirishlar platformaning ichida o'zida qilishimiz mumkin. Bu anchagina qulay platforma ekan. Chunki o'qituvchilarimizga ham, professor ustozlarga ham, talabalarga ham bu platforma foydalanish ancha qulayliklar olib kelishiga inobatga olamiz. Ko'rib turibsizki, oddiy mavzuni berganimizdagina o'zi sun'iy intellektdan foydalanib mavzular, rasm, bo'limlar, hamma statistikasilarni o'zi internetdan olib to'ldirib beryapti. Mana o'zi 17 ta slayd bo'ldi, hali davom etyapti. Imkoniyatda 4 ta smart tartibga qo'yib, o'zi chiroyligina qilib beryapti. Faqat dizayn tanladik, biz oson dizayn tanladik. Chiroyli dizayndan tanlasangiz, undan da zo'r qilib beradi. Mana tepada turibdi 95%, mana 100% bo'ldi. Birinchi slaydga o'tirib, ichini o'zgartirishimiz mumkin. Kimyo degan joyini ko'chirib tashlashimiz ham mumkin. Mana ko'rib turibsizlar. O'zgartirish platformani o'zida ham qilish mumkin. Rasmlar yoqmayotgan bo'lsa, boshqa rasmlar qo'yishimiz mumkin. Mana bitta o'zida endi buni o'zingiz yuklab olib o'qituvchilarga, talabalarga uzatishda esa mana o'ng tarafda tepada pastga turgan stroka bor. Buni bossakkina yuklash, ya'ni saqlab olish ko'rinyapti. Mana PPT deganga yozib turibdi. Biz shuni belgilab turib ko'p yozuvni belgilasakkina
saqlash qilyapti. Saqlaganimizdan keyin ochib ko'ramiz. Powerpointda, ya'ni biz tushunadigan PowerPointda bemalol ochyapti. Endi biz mana tayyor dizaynlari bilan, effektlari bilan tayyor o'tyapti. Bitta rasmni qo'shib. Mana endi unda ham yana o'zgartirishlar kiritishimiz mumkin. Endi savol tug'ilishi mumkin. Faqat ayrim joylarida ko'rinishi kamchiliklar chiqib qolishi mumkin. Chunki bu Xitoy platformasi, xitoycha yozuv chiqib qolishi mumkin. Turkcha yozuv chiqib qolishi mumkin. Turkcha chiqishi sababi biz o'zbek yozuvimiz turk yozuvlariga o'xshash bo'lgani uchun xitoy tili turkchalab yozyaptimi degan savol tug'ilishi mumkin. Bu anchagina yaxshi. 20 ta slayd yaratdi. 17 ta slayd, 18 ta slayd, 20 ta slayd bemalol foydalanishingiz mumkin. Bu kimi.com Xitoyning eng kuchli platformalardan biri bo'lib kelmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Xudoberdiyev Mansur bo'ldi.